KPI nimaligini tushunib KPI degani masalan o'lchovbirligi. Masalan, deylik bir insonni ishga olsangiz, qanaqa qilib uni yaxshiligini o'lchash nima desamki, mezoni desa bo'ladi. Masalan, hukumat uchun eng yaxshi mezon shu mamlakatda pulni narxi nech pulligidan. Endi agar bizda hozir pul narxi shu darajada qimmat bo'lib turib ham investitsiya yo'qligi, endi katta banklar kelib bizga pul tikmayotganligidan bir dalolat, ya'ni risklarimiz shu darajada baland. Nima uchun mahkama haqida, ya'ni sud haqidan oldin gapirdim. O'zbekiston haqida edi. Men bir do'stimda kafesi bor. Kafesi bor, u soliqchilarga bilan toza ishlayman dedi. Kafesi ochiq, ana yangi kafe ochgan. Bir kuni soat 12 da ochiladi kafe ekan. 12 da bir inson kelibdi, anaqa narsa zakaz qilgan. Lekin o'zim bilan olib ketishga degan. O'sha endi ochilganda hali 5 minut qolganda ochilishga, 5 ta kam 12 da keyin. Qahvasini qilib berib, yopib bergan, u pulini bergan. Endi xalq anaqa qilmagan uchun xullas chekini bermagan u ishchi. Otgan odam soliq inspeksiyasi xodimi bo'lgan, u ko'rsatib, xullas bir 20 million, 10 million so'mga jarima solib ketdi. Maqsad uni bir qoqiltirish. Qarang, endi mashaqa bo'ldi. Bu narsa masalan bir o'sha o'rtog'imni kafesida bo'lgan emas. Bu masalan har kungi holatimiz. Lekin nima uchun boshqa mamlakatlar bu narsa bo'lmaydi? U yerda soliqchilar insofliroqmi? Yo'q. U yerda ham soliqchilar shunaqa. U yerda ham soliqchilar xohlaydi anaqa qilishni. Lekin nima uchun masalan deylik AQShda yoki bir Singapurda soliqchilar bunchalik ko'p zulm o'tkazolmaydi? Chunki soliqchilar agar bir idoradan pul olmoqchi bo'lsa, faqat sud orqali qilishga to'g'ri keladi. Agar bu AQShda qilmoqchi bo'lsa, uni videoga olib, u bermagan chek so'rasa, chekni bermasa keyin jarima qilish mumkin-da. Ya'ni soliq idorasi, militsiya deymizam va hokazo sudni oldida buni tutib berish uchun shunchalik ko'p dalil olib kelish kerakki, oddiygina zulm o'tkazib qo'ya olmaydi. Ya'ni o'sha masalan subyektiv hal qila olmaydi. Masalan, O'zbekistonda ham ko'p narsa shunaqa. Aytaylik, masalan, ichki ishlar xodimi. Agar bir jinoyatni ko'rib qolsa, masalan, bir odam o'ldirib qo'yishni ko'rib qolsa, ichki ishlar xodimi uni vaqtinchalik ushlab turishga haqqi bor, lekin sud qarorisiz uni qamashga, uni anaqa qilishga haqqi yo'q, to'g'rimi? U emas, boshqa prokuratura idoralari uni dalillarini yig'ib, sudni oldi ko'rsatib, shu xalq oldi ko'rsatib, mana shu keltirib berish kerak. Ya'ni bir odam uni, ya'ni xodim bo'lib turib ham, ko'zi bilan ko'rib tursa ham, shu hamma qilganini borib sudda aytadi. Uni o'zicha ya'ni hukm chiqara olmaydi. Xuddi shunaqa tadbirkorlikda ham, biznesda ham, mana shu davlat idoralari, xuddi ichki ishlar idoralari aytgandagi, masalan, sudni oldida buni qilib berish huquqini bersa, qonunsizlik kamroq bo'ladi.